Hammaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun bizning ikkinchi videomiz va biz bugun bakovik haqida gaplashamiz. Ya'ni flatda, narxi range'da, bakovikda ketganda qanday qilib savdo qilish kerak. Juda ham ko'pchilik aytadi, savdo qilish kerak emas, lekin agar narx katta time frame'da bakovikka tushib qolsa, shuncha vaqtni o'tkazib borasizmi savdo qilmay? Juda ham qiziq. Shuning uchun biz bakovikda savdo qilishimiz mumkin va savdo qilish kerak. Faqat to'g'ri yo'l bilan, ya'ni deviatsiya orqali. Bugun siz bilan shu deviatsiya haqida gaplashamiz. Men sizga deviatsiya haqida ma'lumot beraman, primer ko'rsataman va tushuntiraman qanday qilib biz deviatsiya orqali bozorda flat bilan ishlashimiz mumkin. Xo'p, vaqtingizni olmayman. Sizlardan обязательно like, подписка va komment va biz boshladik. Переход. Xo'p, do'stlar, deviatsiya bu bakovikdan chiqadigan joyi. Misol tasavvur qiling, narx pastdan tepaga harakatlanib ketyapti va biz bakovik holatda tushib qoldik. Narx tepaga chiqdi va retestdan keyin ozgina tepaga reaksiya berdi. Nima qiladi bu yerda ko'pchilik, ya'ni 80-90% bozordagi ishtirokchilar bu yerdan buy pozitsiya qidiradi. Sababi biz bakovikdan chiqdik, qanaqadir reaksiya oldik va juda ham ko'pchilik buy pozitsiya oladi, lekin aslida bu narsa deviatsiya hisoblanadi. Agar biz shu oxirgi minimumda va oxirgi maksimumda oladigan bo'lsak, narx shu bakovikdan chiqib ketgan, shu bakovik tegini eng oxirgi maksimumni yechgan va bu yerda bizga manipulyatsiya ko'rsatgan. Va agar biz ozgina tepaga tushadigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkin, mana bu deviatsiya uchun asosiy zona hisoblanadi. Ya'ni narx shu zonadan tepaga chiqib ketgandan keyin bu ko'proq impuls bilan bo'ladi. Biz xuddi shu impuls yoki impulssiz pastga движение ko'rishimiz mumkin va narx bu yerda hamma stoplarni yig'ishtirib, keyin tepaga harakatlanib ketadi. Va bu tepadagi bakovikdan chiqib ketgan birinchi joy va mana bu pastdagi ikkinchi joy ikkalasi ham deviatsiya hisoblanadi. Ya'ni bakovikdan chiqqandan keyin deviatsiya bo'ladi. Deviatsiya o'zi bozor nimaga bo'ladi va u nimaga kerak? Katta ishtirokchi shuna qilib asosiy likvidlarni yechib, keyin narxni yurgizib ketadi. Bunaqa primerlar juda ko'p. Sizga ko'rsatadigan bo'lsam, menimcha bozorga qarashingiz juda o'zgarib ketadi va anchalik foydali bo'ladi. Tasavvur qiling, endi oddiy primerni sizga tushuntirib beraman. Narx selga harakatlanib ketyapti, biz bakovikka kirib ketdik va biz shu pastdagi darajani yana yorib o'tib, retest qilib yana pastga reaksiya berdik. Bakovikdan keyin bu yerda retest bor va narx reaksiya selga berdi. Bu yerda ko'pchilik nima qiladi? Albatta, retestdan keyin sell pozitsiya kiradi, stopini mana bu zonaga qo'yib yoki ozgina shu zonadan teparoqqa qo'yib. Narx esa shu momentni bo'lishini biladi, narx emas, market maker, ya'ni bu yerda likvidlar to'planadi. Siz bilishingiz kerak va tushunishingiz kerak. Siz stop lossdagi turgan joy boshqa ishtirokchilar bilan bir xil bo'lib qoladi. Shuning uchun narx ashaga otadi, ya'ni likvidlarni yechish uchun. Xo'p, ko'rishimiz mumkin, narx pastda deviatsiya qildi. Biz bu deviatsiyadan kiramizmi? Yo'q. Biz faqatgina ikkinchi deviatsiyadan qarama-qarshi tomonga kiramiz. Narx bakovikka tushib oldimi, pastga ketayotganda birinchi chiqishi pastga bo'lsa, biz buni o'tkazib yuborishimiz kerak. Qachonki narx tepaga ko'tarilib, tepadagi likvidlarni yechadigan bo'lsa va tepadagi likvidlardan keyin tasdiq beradigan bo'lsa, mana biz bu yerdan bitimga sellga kirsak bo'ladi. Qo'pol qilib aytganda, hamma sell kirgan joyda biz kutamiz. Bozor stop olib chiqayotgandan keyin biz ashunda bitimga kiramiz. Xo'p, bu yerda ko'rishimiz mumkin, oddiy ishtirokchilar, texanalistchilar stop losslarini bu yerda narx yig'ishtirib ketdi va biz bu yerda asosiy likvidlarni yechganimizdan keyin, tepadagi bakovikdagi tepadagi likvidni yechganimizdan keyin mana bu maksimum likvidni uncha hisoblanmaydi. Va biz bu yo'nalishni davomligini bilishimiz uchun bizda oxirgi minimum buzilishi kerak. Xolos. Boss, SMS, Church, sizda har xil narsa bo'lishi mumkin, qizig'i yo'q. Hammasi hisob. Xo'p, bu yerda sell pozitsiyaga kirishimiz mumkin. Stop lossimizni albatta shu yechgan maksimumga qo'yamiz, ATK'mizni esa oxirgi minimumga. Va narx juda ham katta ehtimol bilan bu yerga sellga harakatlanib ketadi va biz juda ham sifatli pozitsiya ushlaymiz. Bu juda ham sifatli narsa aslida.
Men eslatib o'taman. Har bitta strategiyani, har bitta setapni, har bitta YouTube'da ko'rgan videoingizni bozorda yaxshi ishlatish uchun siz bu narsani praktika qilishingiz kerak. Ya'ni qancha siz ko'p bozorda grafikka vaqt ajratib o'rgangan strategiyani yoki setapni bozorda ishlatsangiz, shunchalik yaxshi tushunasiz. Yaxshi tushunganingizdan keyin ko'proq sifatli bitimlar bo'ladi. Agar siz bitta setapni o'rganib YouTube'da buni siz tushunmadingiz, yoqmadi, ikkinchisini o'rgandingiz, 5 minut ajratdingiz, o'xshamadi, boshqasiga o'tdingiz, biling, sizda hech qachon normal sifatli strategiya bo'lmaydi. Chunki agar siz bitta strategiyani mukammal o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta vaqt ajratishingiz shart. Mana bu deviatsiyaga ham xuddi shunchalik vaqt kerak bo'ladi. Men sizga hozir shablondagi primerni ko'rsatdim. Hozir grafikka o'tamiz va grafikda hamma yoqda mukammal tushuntirib beraman. Xo'p do'stlar, mana bu primerda ko'rib chiqamiz. Bu USD-CAD parasi bizda bakavikdagi minimum bor va xuddi shu bakavikdagi maksimumimiz bor. E'tibor berishingiz mumkin, narx pastdan tepaga harakatlanib ketyapti va pastdan tepaga chiqib turib, flatga kirib ketgan, shu flat ichida narx shu oxirgi maksimumni granitsasini buzdi va bu yerda juda ham ko'pchilik buy bitimga kirishda boshlashadi. Biz aslida bu yerda likvidni yechamiz, narx srazu pastga tushib, oxirgi shu bakavikdagi minimumni yechadi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bizga tasdiq beradi va biz mana bu yerdan buyga kirsak bo'ladi. Shu zonadan keyin biz bu yerda buy kiramiz, struktura buzilgandan keyin atakimiz esa уже mana bu maksimumda bo'ladi. Va bizni primerniy bitimimiz ko'rsatadigan bo'lsam, ko'rinishda primerni shunaqa bo'lishi kerak. Mana. Ya'ni narx likvidlarni yechadi, yechgandan keyin siz asosiy tarafga bitim ochasiz. Manipulyatsiyaga to'g'ri kelmaysiz, manipulyatsiyani kutasiz, manipulyatsiyadan keyin bitimga kirasiz. Yana bitta primer ko'rishimiz mumkin. Narx bakavikda harakatlanib ketyapti. Keyin shu bakavikni belgilab chiqamiz. Va shu bakavikni birinchi chiqishi bizda deviatsiya bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Narx bakavikdan chiqdi. Bizga hattoki retest ham ko'rsatib berdi va retestdan keyin reaksiya bo'ldi. Bu maksimumda ham даже buzdik. Lekin narx shu bakavikdan chiqib retest qilgandan keyin buyga uchib ketgani yo'q, chiqib ketgani yo'q. Narx rezki pastga tushdi. Sababi bu yerda ham juda ham ko'p stop losslar to'plangan. Qachonki biz shu bakavikdagini eng oxirgi minimumni stop lossni yechganimizda tasdiq olib, keyin buy bitimga kirsak bo'ladi. Mana bu yerda maksimum buzilgan. Shu buzilgan maksimumdan biz buy pozitsiyaga kirishimiz kerak aslida. Va ICT bo'yicha, Smart Money bo'yicha mana bu bitim to'g'ri hisoblanadi. To есть bu primer orqali biz bilishimiz mumkin va ko'rishimiz mumkin, bozor manipulyatsiya qiladi. Mana bu yerda manipulyatsiya bo'lgan, narx ozgina tepaga движение berdi, lekin juda ham katta impuls bilan rezki pastga tushib ketdi. Stop losslarni yig'ishtirdi, sababi stop losslar mana bu minimum tagida turadi. Keyin bizga tasdiq berdi va biz tasdiq orqali mana bu maksimumgacha kirdik. Menimcha bu juda ham logichniy va juda ham yaxshi sifatli primer. Qanday qilib bakavikda ishlashni. Do'stlar, bu qiyin mavzu emas, ko'proq praktika qilsangiz juda ham sizga foydali bo'ladi. Xo'p, oxirgi buy primerni ko'rib chiqamiz. Bu primer tillarda 15 minutli time frame va biz ko'rishimiz mumkin, bu yerda bakavik bor. Eng oxirgi minimumda olamiz, eng oxirgi maksimumda olamiz va bu yerda deviatsiyani prямо явно ko'rishingiz mumkin. Xo'p, narx pastdan tepaga harakatlanib ketyapti va birinchi chiqqan zonasi mana bu maksimum. Ya'ni narx bu yerda chiqqandan keyin juda ham ko'p ishtirokchi bu yerda daraja bor deb darajani yorib o'tdik, tilla qaytib уже tushmaydi, o'sadi degan holda bu yerda buy pozitsiyalar olishadi. Stop lossni qayerga qo'yadi savol? Albatta, mana bu minimumga va undan keyingi mana bu minimumga qo'yadi. Va bu yerda уже deviatsiya ishlaydi. Birinchi deviatsiya bo'lgan, bu manipulyatsiya zona. Narx pastga tushdi, eng oxirgi stoplarni kesib. Narx manipulyatsiya qilgandan keyin pastga tushib ketdi, oxirgi minimumlarni yechdi, mana ko'rishingiz mumkin. Va уже pastda likvidnost qolmagandan keyin asosiy deviatsiya bo'lgandan keyin biz mana bu yerdan tasdiq olib,
biz уже mana bu yerdan buy bitimga kiramiz. Bu yerda inversiya orqali tasdiq bo'lgan. Biz bu yerda bitimga kirdik va shundan keyin narx tepaga harakatlanib ketdi va bunaqa holatlar bozorda juda ham ko'p. O'zingiz grafikni ochib, meni gapimga agar ishonmasangiz, shu bokovik holatlarini ko'rib kuzatishingiz mumkin. Qanchalik deviatsiya to'g'ri va noto'g'ri ishlaydi va men sizga 100% javob beraman. Bu sizni savdangizga anchalik yaxshi ta'sir qiladi agar siz shu deviatsiya orqali bokoviklarda savdo qiladigan bo'lsangiz. Xo'p do'stlar, hammaga rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Sizlar bilan Umid ICT.